aku suka doanya anak masa cinta ini asosi mas jutings dah cerkawa Oza, benim namım Basilica del Santo deyişti. Yani Basilica del Santo deyip durup, o kodik Antonio'sunu etmeyemez deyişti. Basilica del Santo'nu uzun et koyak olamaz deyişti. Bana kodik bizi Padova'danmış, Padova'nın merkezde, ama aldığımızda kodik için türlü edip yoksa tarafı. Aldığımızda uçan kadimi kerkeo Padova'daki, Padova'da işte en meşhur boyan kadimi kerkeo, Basilica del Santo deyilerken. Shotdamiz. Hozir shu Padovani aylanib yuribmiz. Hozir o'zi juda ham qiziq joylari bor ekan Padovani. O'sha hozir har xil joylarga borib, har xil joylarni discover qilamiz, ya'ni kashf qilamiz hozir. Она хочет собственной Считается одной из самых могущественных церквей Италии. Италияда eng mashhur, eng kuchli cherkovlardan biri. Padova Venetsiyadan ko'rsanglar, hamma joyda Arslonning ramzi bo'ladi. Arslonning statuetkalari, Arslonning hammada Arslonning naqasi bo'ladi. Ikkita xil arslon bo'ladi. Bittasida kitob bo'ladi, ikkinchisida qilichlar bo'ladi. Padovada faqat kitob bilan turadi arslon, chunki arslon bu degan arslon kitob bilan arslon degani bu shahar o'sha bilim, olimlar shahri, faqat o'sha bilimlar bilan bilim shuna. Bunaqa urush jangchi shahar emas. Sen de mi? İlimge ulgu bergen şahar. Evet, şunaqa şahar. O hiç kaçan tanıdanlığa koşulmayan şahar. Venetsiya gavatıydı. Venetsiya uca kılıçlar bilan turadı. O kılıçlar degan uca bu şahar boli lako vayenli ro. Şahar ve vayenli desilaga katışılgan şahar. Şunaqa. Eğer düşmesem, şunaqa. Şimdi hazır kiramız. Mana hozir shu bazilika ichiga kirdik. Mana to'rtta bog' bor ekan deyarli o'zi. Mana bitta kichkinaroq, ikkita katta, bitta kichkinagina bog' bor ekan. To'rtta bog'. Odatda bunaqa cho'rchani bog'i bo'lmasa, bilmadim, bu cho'rcha shunaqa bog'i ham bor ekan. Bu Avrupa'da
İtalya'da eng katta Maydon hisoblanadi, maydon o'sha piatsa. hisoblanadi, to'g'ri. Prato di Ravello. Bu eng qadimiy maydonlardan biri. Bu agar qarasanglar, buni maydonni anaqa daryoga o'xshagan narsa o'rab turadi. Burada har xil haykallar bor. Bu haykallar bu mana shu Paduada yashab kelgan o'sha Avliyolar. yo odamlar mana shu odam ilmga berilgan odamlar yoki qanaqadir mana shu Padoga qanaqadir nimadir olib kirgan qanaqadir Hissa qo'shgan. hissa qo'shgan odamlarni haykallar bu juda ko'pligi haykallar juda ko'p lekin вообще zo'r maydon ekan haqiqatdan juda ham katta maydon ekan haqiqatdan ammo anaqanaki o'xshatgan arablarni binosiga o'xshatgan nomadlar bilan agar anaqa qilsanglar juda ko'p arablar anaqa chunki bu arablarni anaqasi ham bo'lgan bitta turk arablari influence ko'p bo'lgan ta'siri ko'p bo'lgan agar qarasanglar anaqa sitsiliyada eshitgan mana shu yujni italiyada yashaganlar ko'proq arablarga yoki turklarga o'xshab ketishadi chunki o'sha anaqasi bo'lgan mana Chunki Sitsiliyada bo'lganimda aynan mana shuga o'xshash binolarni ko'p ko'rdimda. Va ular aytishdiki, bu binolar nomadlar bilan o'sha arablarni ta'sirida bo'lgan, ya'ni Tunisda dedi. Ispaniyaga bo'lsa, Ispaniyadan juda ko'p ta'siri bor arablar. Anaqasida o'sha binolarda ko'rasizlar. Davlat tarikalaridan ko'rishingiz mumkin har xil bu ornamentlar o'sha arablardan kelgan. Zor. Bu qanaqa bino? Mana bu. Bu mancha politsiya binosi. Ha, yo'q. Mana binosi. Politsiya. Bu yerdagi istorikchiki qadimiy bitim. Bino. Bino lekin o'sha politsiya. O'tgan yil o'tiramiz, studentlar keladi, mana shu yerda piknik qilishadi, mana shu yerda o'qishadi, dars qilishadi, mana shu yerda. Mana shu yerda har xil mitinglar, har xil nimalardir bo'lsa, там protestlar bo'lsa, hammasi mana shu yerda bo'ladi. Aha. Mana shu yerda bo'ladi. Bu как бы центр. И обязательно хамма например бизда болады ку graduation болганда ham мачты. Я хотел. Падуа она узы Падуа институт был она кого болган медицинский болган башта медицинский факультет и юриспруденция факультета болган башта шиган хаткиз деп аван шиганда оша оша пайтта сразу оша медиклар учун ботанический баг ашылган Çünkü o tamam otla, her hal diyorla, ne kılış çünkü o işe bak gereği bu yani. O işe ne başlayalım? Bana maktap okuçları. Mana chida qo'llari nimalarda bor? Bu yerda har shanba yakshanba kunlari o'zimiz anaqaga bo'ladi, Farhod bozoridagi Urug'zor bozorida yarmarka. Har yakshanba, shanba kunlari mana shu anaqa keladi. Kitoblarmi? Yo, bozor, bozor. Anaqa kiyim kechak masalan. Ha, bo'ldi. Hamma o'sha tadbirkorlar keladi o'z narsalari bilan birga. И машта хамаса топиш мүмкүн. Ошо. Зор. И лекин бу жерде фақат кийим кечек болот. Ошо шанба якшанба күнү балки мына мева чевалары менен көп эмес. Мева чева центрда болот. Аха. Центрге барсаң, центрде пиаца сеньори манча нас. Ошо жерде азыр ан болушу мүмкүн. Почти ар күнү ошо жерде Фархос Фархат базарыга окшоп мева чева ошо топса болот жок деп. Анана бўлиб кеватди бу булар учун. Пастан ўша агар биз италиянака бўлган бўлса, купецлар, тадбиркорлар, купецлар, купецлар мақом қанди? Ўшлар нарсалар билан келиб, ўша ерда центрда қолишган. Ўша анана ҳозиргача давом этмоқда. Давом этмоқда, шу одамлар келиб, ўзини ўша деҳқонлар димизда, деҳқонлар келиб, ўзини нарсаларини сотишади. Вообще, зарома. Ajoyib italyanskiy arxitektura kelib turib, to'g'ridan to'g'ri arab arxitekturasi qo'shilib ketgani boshqacha. Ko'p narsalarga arab qanaqa qilib yo'qishdi musulmon nimalariga. Ornamentlari. Bilasizda shu Padua hozir 800 yil nishonlaydi bu yilda. Bu yil-a? Bu yil Padua University 800 yilga to'ldi. Qaysi sanada to'ladi?
Mana shu yilda 2022-yil. Qaysi sanada? Qaysi sanasini bilmayman, lekin mana shu 2022-yil 8-yil. Ha. Anaqa Pado haqida ozgina ma'lumot bera olasizmi? Padoda o'qish haqida? O'qish? Da. Masalan. Masalan Padovada o'qish qanaqa? Masalan, yaxshi deb o'ylaysizmi? Qanchalik qoniqdingiz? Masalan, o'zingiz yo'nalishi haqida ozgina ma'lumot bera olsangiz. Mani yo'nalishim cybersecurity. O'sha matematika departamenti cybersecurity programma. Shu yerda o'qiyman. O'zbek tilida qanaqa bo'ladi? O'zbek tilida kiberxavfsizlik. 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 Endi o'qish qiyin, o'qish qiyin chunki baribir ham bu yerda juda nimaydi kuchli anaqangiz bo'lishi kerak. Background deymiz-da. O'qish uchun, magistraturada o'qish uchun. Umuman aytganda, menga yoqadi chunki ko'p narsalar o'rganaman, ko'p narsalar bilmagan narsalarim o'rganaman. I Italiya nimasi yaxshi? Masalan, bitta imtihonni topshira olmagan bo'lsangiz, uni yana boshqa qaytadan topshirish imkoni bor-da. Nimadir tushunmay qolgan bo'lsangiz, masalan, baho yoqmagan bo'lsa, boshqa qaytadan topshirish mumkin. Hamma Italiyada, hamma universitetda shunaqa bo'lsa kerak. Lekin bu Padova universiteti, bu shahar polностью faqat studentlar uchun. Ko'pchilik student, ko'p aholi bu studentlar, 80% mana shu student bo'lsa kerak. O'shaning uchun juda nima desa bo'ladi? Safe. Xavfsiz. Xavfsiz va masalan hamma studentlar unaqa bir ham qanaqadir qo'rqinchli yoki qanaqadir bir hamma velosipeddagi. Hamma velosiped. Shunday unaqa emasmi? Bizda ham unaqa lekin jabunchalik emas. Xuddi bizda shahar kattaroq hamda. Bizda shahar bo'lgan uchun ham bu yerda o'zi shahar kichinaroq ekan. Velosiped qo'laganicha. Даже professorlar ham, даже ishchilar ham ishxonasi velosipedda kelgan. Hamma galasi naqada pijakda lekin velosipedda chunki bu juda qulay, tezroq. Chunki hali avtobusda borsangiz yoki mashinada borsangiz o'sha joyga 1 soatda borasiz. Lekin velosipedda 20 minutda borasiz. To'g'ri. O'shaning uchun shunaqa. Mening ham bir professorim bo'lardi. Kelardi o'qishga ekan darsga xonaga skuterni yetaklab kirardi. Skuter emas, samokat. Skuter nima? Elektronik skuter, elektronik samokat. Elektrik skuter emas, samokat. Ingliz tilida skuter deyo, ya'ni elektronik skuterda. Bu ham da shunaqa ko'plar o'sha yerda anaqa yuradi. Bu shunaqa